Hammaga salom, do'stlar. Men sizlar bilan o'sha Krazus, ya'ni Artefakt. Artefakt fanatiman. Men xullas, короче, video olyapman, montaj qilib qo'shib yuboraman. Xo'p, bugun mana meni uyim. Ha, sotuvchilar video olyapti-da. Xullas, qaranglar. Hozir men bu oshna manalar qurib chiqibdi orqamdagi video narsalarda hozir biz обзор qilamiz. Jonini chekib berasan, bu narsa. Xullas, keyin gapirib olay. Xullas, obunachilar, hozir bular menga narsa oladi, yirtaman buni hozir, короче, yirtaman narsa oladi. Hozirchi men tabrik bo'lib ketsam degan tabrik tilida. Uy, tamam. Ye! Ye, nimalar bo'lib yerda? Olishga ulgurmayapman. Voy voy! Ovqatlar makoni. Menga ham narsa olsam bo'ladimi, oshna? Ha, конечно. Oh, dey. Qilichlar qayerda turadi? Bedrock? Nima qilyapsan? Voy, urma, jonim ya. HP qo'y. Bola qochdi, bola qochdi. To'xta. Qayerda nima bo'ladi? Voy, nima oldim? Kravatman, kravat emas menga ekan. To'rt. Salom alaykum. Hop, uyini обзор qilib chiqishim kerak-da, oshna. Давайте, bolalar. Qani, bu joy pishiriq, pishiriq seha bo'lib ketibdi, короче. Bolalar. Parkur qilib yuboramiz. Что-то не то, evet. What the hell? Voy, orqa fondagi ovozlarga e'tibor bermanglar. Ko'chada o'tiribmiz bizlar desam ishonmanglar. Oh, qilich. Oh, hammasini o'zing kuchaytirib chiqamiz. Ha, конечно. Выживание yana. Yo'q, e. Ha. Mana shular hammasini выживание da qilganingga ishonmayapman dedi. Voy dod. Qanday santri? Situation keladi. Hop, urma. Men обзор qilib beryapman obunachilarga. Nima qila olmaysan? Ey, qo'rqoq. Qo'rqmayapman men. Qo'rqoq bola borda. E, qo'rqmayapman men, обзор qilyapman. Qaranglar. Qo'rqadi. Ey, men обзор qilib olaylik, yirtaman. Ye, ye, ye. Nima bu? Futbol maydonimi, nima bu? Mana yoqqa kel. Ya, qisib turgan mollarga обзор qilib beray. Futbol maydonini qaranglar. Nima bu? Bobi. Buni to'pida. To'p. Graviyu. Graviga o'xshash narsa. Ye. Yo, bismillah. Bo'ldimi? Seni o'ldirish kerak. Seni o'ldirish Bundan boshqa narsa yo'qmi? Baq, baq. Baq, baq, baq. Ha, bundan boshqa narsa yo'qmi? Bolalar, mana maytdan обзор qilib ber. Qani? Mana. Bolalar, maytda ikkiza, lekin maytda yo'q, bismillah. Maytda narsa bor. Ye, nima bu? Bunkermi? Qanaqa desam bo'ladi. Bolalar, endi mana yoqqa kelinglar. Yana bitta bunker bor. Bunker. Hop. What the hell? Bir, voy! Voy! Bo'l. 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 Брат. Ey, men o'lsam, men hali bo'pti degandim. Ey, men o'ldim. Bolalar, mana shunaqa odamlar bo'ladi, e'tibor bermaysan. Ha, meni hali o'ldirmoqchi edingmi? Lekin o'ldirmadim. Mana shunaqa odamlar bo'ladi-da. Lekin men просто hazillashdim deylar. Deb tushunsak ham bo'ladi, keyin narsalaring. Qani, sen bu yerda hech qanaqa qaysi E, maki. Meni qutqarib berdi. Bu yerda hamma narsa meniki emas, buniki. Hozir men o'zim выживание qilib o'tib ketaman. Lekin qarab turinglar, hozir men bunga narsalarni qaytarib berayda. Men saxiyman. To'g'ri emasmi, aka? Qanisan? Ma, kel, meni o'ldir, o'ldir. Tek turib beraman. O'ldir. Ha, olaver. E, menga kerak emas, men выживание qilib chiqaman bu yerda. Mol chiroq olarsa, men bu yerda o'lyapman. Chiqay. Bo'lsin, chiq. Bo'lmasam chiqib ketaman men. Bu yerdami? Shu yerdaman, bo'ldi, izlashmayapman. Ma. Va, va, va. Chiq deb turib o'zi o'ldiryapti bu meni. Kuylamachoq. Давай mi? E, nima bu? E, давай, to'xta, bekinmachoq o'ynaymiz. Давай, men. Qayoqqa narsalaringni qo'yay, mana narsalarni. Bir bo'ldi, давай. Narsalar, meni o'ldirib yuborgin, mana narsalarni olib qo'y. Yo'q, O'zing. qo'yib qo'y. Qayoqqa qo'yishni bilmay qamsan, man meni o'ldir, o'ldir. Man to'xta, Aytor dunyo deysan. Men ata qo'yib beryapman. Bo'lsa yirtaman seni. Yirtaman men. Bo'ptimi? Bo'lur. Headshot berib o'ldiraman, sha. Ting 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 etdim. Men ham Aka. headshot qildiraman uka hozir. Ey, Allah. Bo'l. Jonim oz qoldi. Ikkita. Ur. Ur. Men. Headshot Ma. yegizaman hozir. Ha, yarimta jon. Yarimta jon. Headshot Oti. yegizaman. Qo'lim bilan ur, bo'lsa o'lmayapman. Ya'ni meni kuchaytirish damlamalarim bor. Ana shuning uchun voy. Voy, jonim umuman ketmayapti. Yechar edi. Vur. Bo'ldi. Voy, voy, menda bak bo'lyapti. Ye, mo sandig'inimi? Voy, endi ketasan. Bola astaqa divan bosmasa, astaqa bo'ladi. Bizga qo'shilsanglar, Telegram hunaqada. Kanalimiz bor. Biz challenge qilmoqchimiz. Shu challenge'ni amalga oshirish kerak. Sizlarning yordaminglar kerak. Albatta, Telegram kanalimiz bor. Shu kanalga qo'shilib, obuna bo'lib qo'yasizlar va yozsanglar ham bo'ladi. Shu kanalga mana men qo'shilmoqchiman, men bu yerda yashayman desanglar, bemalol bo'ladi. Albatta, sizlar Qo'rg'ontepa shahrida yashashinglar kerak. Ha, любой, xullas, Qo'rg'ontepa shahri, tumani, короче, kim bo'lsa ham, nima bo'lsa ham, maktabga bormay esdan chiqib ketdi nimaligi. Короче, xullas, qaytaliginglarni yozib ketsanglar, agar bitta joyda bo'lib qolsa, albatta uchrashib video olishimiz ham mumkin. Xo'p, endi o'yinga kelsak, obunachilar, men hozir ayoqqa borib videoni boshlayman. Obunachilar, mani uyiga boraman, zerikib ketdim. Mana manaqa narsa qilib qo'yibdi. Men ayta spam bo'lganlar uchun men buni ko'rmasdan qanday chiqaman deb yuribman ekan. Ana shuning uchun shunaqa bolalar bo'ladi-da. Aytib turish kerak edi. Oh, Bu yoqqa umiringga birinchi marta kiryapman. Bolalar manaqa bo'ladimi uylarda Ayda. Sizlarni so'ysa, unaqa qilsa, sizlar achchig'inglar keladi yoki xafa bo'lasizlar. Kommentariyada yozib qo'yinglar. Buni o'zidan o'zi bolalarni to'qor narsasi biz. Voy, E'tibor yurib bermanglar. Voy, dosh, buzilib ketadi hozir men aytarim boru. Yurolmayapman почти. Yur. Hozir men bitta narsa qilishim kerak. O'laman. Buch. Nima qilding? O'zim o'ldirdim. Endi nima bo'ldi? Hozirgi joyga jonim to'ldirib olib boraman. Ovqatimni to'ldirib olib. Men hozir seni yoningga boryapman, to'xtab. Ha, meni yonimga kelish shart emas. O'zim eplayman. Men o'zim qiyinchilikni yaxshi ko'radigan Jim bo'laman. turib tur. Aslida eng yomon ko'radiganim menman. To'xtab tur, men boryapman. Ko'rdim sen o'lib ketganingni. Yo'q, kutib tur. Tepada turaman men, короче, boray. Tur. To'xtab tur. Bo'pti, asab buzarding. Bola shunaqa bo'ladi, asabiylar bo'lsa, yosh bolalarda ham asab bo'ladi. O'zingni bil. Нервный. Bo'lmas. Ey, Ha. ko'r. Vizuallar o'zi u videoda sen yig'lamasin deb chiqarmaganman. O'zi u videoda ko'rsa yig'laysan, ana shu video bir marta. Qaranglar, obunachilar. Biz bir marta video YouTube'ga qo'ymoqchi bo'lganmiz. U ancha avval. Ana shu videoda o'ynab vizualni qilmoqchi bo'lganmiz. Ana shu vizualni paytida bu menga vizit tashlagan. Короче, Men yutganman, короче. Jim turib tur, короче, bu men bilan vizualniy qilamiz. Keyin kim narsa topsa, ana shu bo'lishadi. Ana shunday qilib, aslahalar yasab turib, O'zini keyin birga bir o'ynaymiz dedim. To'qiyapti, to'qiyapti. Keyin u videoda men rosa yutib qo'yganman, bir ikki marta yutgan, lekin men yutib qo'yganman. Keyin u YouTube'ga qo'ymadi. Menga gapirgan, keyin qo'ymaganman. Короче, u yoqqa borib telefon qilaman. Keyin bu yoqqa. Stop. Ha, bo'ldi, ko'ryapman, o tepadasan. O'zing yonyapsanmi? Ay, ay, O, ay, bola qaranglar hozir. Bo'ladi. Montajdan xullas ko'rsatib qo'yib, tepada turibdi, yonim. Almazlik kiyimlarni kiyib olib, kuchaytirilmagan kiyimlarni. Qanisan, ey. Bolalar, bu asaqa bo'ladi. Qanisan, ey. Va pastingda kelyapman. Jim turib tursang bilasan. Baq, Qisib tur, yonimga tushadi tamoqing. Baq. Voy onangning menga tekkizdi. Tekkizaman deb tez ko'rman-ku. Bo'pti, yaraydi. Voy. O'lasan, yaqinda o'lasan. Mana aytdim. Mana o'zing joyini o'zing yondiryapsan. Yorug' bo'lsin, hech bo'lmasam. O'lib ketmaymi yoniq bo'lsang deguningcha. Voy, oshna. Ketdim. Давайте, bol. И oshna, spichkam tugab qoldi. Meni urmagin. Nima bo'ldi? Sen iflos, bolalar, mana shunaqa bo'ladi. Bu iflos meni o'ldirib yubordi. Narsalarimni olib keldi. O'zim ham o'lib ketdim. Narsalarimni. Короче, kreativga o'tgan, kreativga o't, men topib olay narsalaringni. Obunachilar, ming bor uzr. Bu narsalar uchun ming bor uzr. Kir kreativga. Ming bor uzr. Biz boshda asablarimiz buzilib ketadi ba'zida. Ana shuning uchun mana shunaqa bo'lib ketamiz. Xo'rlanib ketgim kelyapti. Achchiq narsa chiqyapti mana shu kreativga o'tganim uchun. Iflos, narsalarimni tegma. Olib boraymi? Uchasan-ku, iflos. Men chayonman, aytaman, tepangni qara. Chayon emasman, bir oyoq. Tovuq, qo'y. Oh, hozir seni shunaqa haqoratlayman, yig'laysan. Aytaymi sen kimsan? Sen negasan? Opa negasan? Bo'ldi, vijimani ko'tar. Sen iflos, narsalarimni berasan. Ha, meni o'ldirib tapit. Ye! Qana, yana shunaqa borib kelamanmi? Voy. Voy, o'l. To'xta endi, divan bosib qo'y, jicha qoldi. Voy, O'ldingmi? Yo'q. Qorong'u qilish kerak, bilamanlar. Bitta ezib qo'y, bo'ldi. Bitta esdan bo'lmaydi, sen bu haqiqiy Minecraft o'ynamayapsan. Maqki. Kelginda men Narsalaring oshna Dabit qilib olay, maqki. Obunachilar, biz mana xayrlashadigan bo'ldik. Nimaga desanglar, video gap cho'zilib ketyapti. Shuning uchun biz xayrlashamiz va bugun Ekstra. Xayrlashmaymiz. Obuna bilan obunachilar uchun harakat qilamiz. Xayrlashdim, bo'pti.